O'g'lim, Dada. Men o'lsam, menga ehson qilasanmi? Ha, qilaman. Qo'y so'yasanmi? Albatta. Odamlarga osh berasanmi? Ha, beraman. To'kin dasturxon ham solasanmi? Ha. Dasturxonda nimalar bo'ladi? Hamma nozu ne'matlar, saryeguliklar bo'ladi. Oshni go'shti ham bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Menga ham berasanmi? Tushunmadim. Qanaqa qilib? Agar menga rostdan ham ehson qilmoqchi bo'lsang, bolam, o'lishimni kutma.